Assalomu alaykum, assalomu alaykum Mavlonbek uz obunachilari. Bugun 31-dekabr, chorshanba hafta kuniga Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishloq arzonchilar qishlog'idamiz. Bugun yangi yil. Videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana bugun qo'y обзор qilgani kelganmiz, inshaalloh. Mana qo'ylarimiz zo'r. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Jasurbek akamizni qo'ramizga kelganmiz. Hurmatli obunachilar. Jasurbek aka, bularni bo'ylari nechi? 75 plus. 75 plus. Yeb ichishlari yaxshimi? Garantiya yeb ichishiga. Yeb ichishga garantiya deyishyapti, hurmatli obunachilar mana. Qo'ylar ham juda shash aka. Hurmatli obunachilar. Qo'ylar sifatiga gap so'z yo'q. Inshaalloh. Narxi nechi puldan deyapsiz? 43 dan ketaveradi. Bo'ptimiga. 43 dan? Yo'q, unda demang, sal kelishtirib bering. Kelishtirib beramiz. Yo'q, obunachilar, endi bizniki yangida, YouTube'imiz yangi. Shuning uchun arzon bo'lishi kerak. Bo'ldi. Bularni 42,5 dan ketaversin. yo'q, unda demang, 38 dan Yo'q, obunachilarga. Unga qo'shiladi ichi. Yo'q, 38 dan bering. Bo'pti, 42 dan ketdi. Yo'q, 42 dema. Hurmatli obunachilar, qo'ylar zo'r ekan. Bo'pti, to'rga 100 ming xayr qilib berasiz. Yo, to'ram. To'rga. Qo'shilsa to'ram. Shunaqa deyavermang endi, yaxshi qo'ylar, muammo yo'q, ammo yaxshi pul. Bo'ldi, 41 dan ketdi. Mana. Yo'q, unda demang, mana bitta gap. Ha. 4 milliondan bor baraka. Yo'q. 4 milliondan bering, xursandchilik Bo'ldi. bilan. Toshkentgacha dastavkasi. Toshkentgacha dastavkasiga. Qo'yga kelishamiz. Bor baraka, joningiz sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, aloqachi ko'rasizlar. 4 million so'mdan Toshkentgacha dastavkasi. Ichida plus minusi ham Ichida bor. plus minusi ham bor ekan. Nomerlar 97lik 212 77 74. Aloqachi ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Videoga video yoqqan bo'lsa, bittadan tirs tirs likedan bosib. Mashalloh. Qo'llab-quvvatlab borasizlar, obunachilar. Kunlaring xayrli, barakali bo'lsin. Yangi yilni yaxshi o'tkazinglar, obunachilar. Sog' bo'linglar.